Jo'ra, 1 million qarz berib turolmaysanmi? Bir oyda qaytaraman, jo'ra. Mayli, kartadan bersam bo'ladimi? Naqd yo'qmi, jo'ra? Naqdda bo'lsa yaxshi bo'lardi. Naqd yo'q edi, faqat kartada edi. Bo'pti, mana kartamga tashla, lekin faqat tushishi bilan tushdi deb aytgin menga. Mayli. Tushdim. Tushdim, rahmat, jo'ra. Ishtonim yirtildi. Akajon, срочно kiyim qilishim kerak. Tez-tez narxlarni ayting. Nima kerak, nima kerak? Bitta ishton kerak, ishtonim yirtiq. Mana aka, har xil rangi bor, 135 ming so'm. 135 mingmi sharvalar? Ha. Zo'r-ku. Futbolka kerak, futbolka. Yuring, yuring, tez, yuring. tez. Mana aka, futbolkalar 80 ming so'm. Bozor, молодец, bozorda. Endi oyoq kiyim kerak. Yuring, yuring, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Aka, mana har xil oyoq kiyimlar 150 mingdan 350 ming so'mgacha. Bozor, мужик, bozorda yana nima bor? Aka, bozorda kepkalar ham bor, o'quv qurollari ham bor, texnikalar ham bor. Nima Zo'r kerak? bozor ekanda. Tez, tez, Aka, akajon, sizga tez. 450 ming so'm. Mana aka, kartadan yeching. Bozor insofli bozor, bozor insofli bozor. Aka, puli qolmabdi-ku. Yechibdi-da. Nima yechibdi? Kreditga yechibdi-da. Yirtiq ishton bilan qolib ketdim endi. Voy.